Assalomu alaykum barchaga. Bugun biz 1-iyun munosabati bilan Xalqaro bolalar kuniga Hello Kids bokslarni tarqatamiz. Ketdik. Alaykum. Hello Kids Instagramga obuna bo'lganmisiz? Yo'q. Biz ko'zimizni yumib turamiz, 10 gacha sanaymiz. Tez подписка bo'lib. Xo'p. 1 2 3 rosa. Boshdan sanaymiz, to'xtang. Yo'q, voy, Voy, подписка bosgan ekansiz. Voy, mana bu sizga. Sizlarga. Sizga. Ular ham подписка bosgan ekanlar. Hop, sizga savolim bor. Daraxtda 40 ta qush o'tiribdi. Agar bittasini otib o'ldirdida, uchib ketdi. Nechta qush qoladi daraxtda? Qolmaydi. To'g'ri topdingiz bu sizga. Chunki hamma qush uchib ketadi. Hozir men sizga topishmoq beraman. Agar to'g'ri topsangiz, bu sizga. Xo'p, yer tagida oltin qoziq. To'ppa to'g'ri, bu sizga. U lekin o'zi 15, lekin odamlar unga qaraganda 3 deyishadi. Nimaga? Nima u? Soat. To'g'ri topdinglar, bu sizlarga bo'lishib olasizlar. Hozir men sizga topishmoq beraman va to'g'ri topsangiz Hello Kittyga ega bo'lasiz. Tushundingizmi? Uchtacha daraxtning yettita shoxi bor. Har bir shoxda ikkitadan olmasi bor. Barcha bemalol soni nechta? Archada olmasi. To'ppa to'g'ri, bu sizga. Bular Hello Kitty Instagramiga obuna bo'lgan ekanda. Sizga savolimiz bor, keyin подарка beramiz. O'zi kichkina, filga o'xshagan. Nima u? Beli bolasi. To'g'ri topdingiz. Mana bu sizga. Bular ham Hello Kitty profiliga obuna bo'lgan ekanlar. Hozir bularga topishmoq beramiz. O'zi bitta, qornida belbog'i bor, boshida shapkasi bor, beshta oyog'i bor. Nima u? Baklashka. To'g'ri topdilar. Eng qiyin topishmoq edi. Bu sizga. Sizga savolim bor. To'rt burchak so'y bor. Agar bitta burchagini kesib tashlasa, nechta burchak qoladi? 6. Bular ham Hello Kitty Instagramiga obuna bo'lgan ekan.